Aziz suhbatdoshim. Tushkunlikdagi hayot azobini faqat tushkunlikka tushgan odam biladi. Chiq tushkunligingdan. Tushkunlikda yashash joningga tegmadimi? Tushkun bo'lish seni qiynagani sari men ham azobga tushib ketdim degan ota, ona, opa, singil, farzand va o'zi ham o'ziga aytadi, ammo chiqa olmaydi. Tushkunlik insonga qalb og'rig'ini beradi. Azobli qalb og'rig'i hayotni qorong'u ranglar bilan ko'rsatadi. Xotira o'zidagi eng yomon voqealarni eslatadi. Kelajak o'zini olib qochadi. Bugungi kun esa nolish, botish, bosh ko'tarmay yotish ham g'ussaga aylanadi. İnsan tashqi dunyodan ajralib qoladi. O'ziga ishonch yo'qoladi. Ovqatning ta'mini bilmay qolgandek, hayotning zavqi va ma'nosini ham tushunmay qoladi. Har gapning birida men qachondir umuman boshqacha bo'lganman deyish bilan o'zini oqlaydi. Aytilgan so'z oqtilgan o'q deydi dono xalqimiz. Ich-ichingizdan aytilgan tilingizga ko'chgan har bir so'z kelajakdagi kuningizga aylanadi. Buni niyat deymiz. Tushkunlikdagi odam o'z so'zi tufayli o'zini abgor qilish bilan band bo'lib qoladi. Men kasalman. Meni yomon ko'rishadi. Men qanchalik omadsizman. O'zim yomon ko'rib ketyapman. Men aybdorman, deyishadi. Haqiqatdan kasal bo'lsam nima dey? Deb jahl ham qilib qo'yishadi va hamma narsa xuddi o'yatgandek bo'ladi. Oyog'ingiz og'riyotgan bo'lsa, ko'zingiz sog'ku? Ko'zim sog', demak sog'man. Oyog'im biroz charchagan, lekin u ham sog'lam, deng hech bo'lmasa. Siz kasalman degan shiorni peshanangizga yorliq qilib, u kasallikni dasturxonga ovqat solib mehmon qilib o'tiribsiz. Insonlar bilan munosabatda ularni ayblash, ulardan kutish, majburiyatini eslatish boshlanadi. Ayblov, kutish va haqoratli tanbeh kimga yoqadi deysiz? O'zingizni eplay olmayapsiz-ku? Boshqalar nega o'zini ham, sizni ham eplashi kerak? Ular bilan urushib ketish tushkun odamning eng katta g'amiga aylanadi. Nechta odam bilan urushayotganingizni aytsangiz, necha foiz tushkunlikka tushayotganingizni va shuncha foiz o'zingiz bilan urushayotganingizni aytib beraman. Bu urushning tashqi olamdagi ko'rinishi o'sha odamlar qiyofasida namoyon bo'lmoqda. Hozirroq o'zingiz bilan urushishdan to'xtang. Nega men? Nega bunday? Mening aybim degan gaplardan to'xtang. Bo'lish kerak edi. Shuning uchun neganing bu yerda hojati yo'q? Tinchlaning. Xotirjam bo'ling. Savol bermang. Har bir yomon fikrni chaynamang. Eng yaxshi kunlaringizni xotirlang. Hayotingizdagi eng yaxshi kunlaringiz oldinda ekanligiga ishoning. Oldingi o'zlik o'rniga yangi o'zlik paydo qilmasangiz tushkunlikdan chiqa olmaysiz. Yangicha fikrlash, qaror chiqarish, yangi nom qo'yish, yangicha nazar bilan o'tmishga qarash hech kimdan kamim yo'q. Hamma kabi baxtli bo'la olaman. Men hech narsadan sinmayman degan gaplardan boshlang. Aslida tushkunlikka tushib ko'rgan inson kuchlidir. U hammadan ko'proq yaxshi yashash, zavqli bo'lishga intiladi. Ko'proq mehnat qiladi. Ko'p yig'lab ko'radi. Hayot qadriga ich-ichidan yetadigan bo'lib qoladi. Tushkunlik qo'li chaqqon, oyoqlari shol odamga o'xshaydi. Agar u odam oyoqlarini ham ishlatib yuborsa, albatta hayotdagi eng baxtli insonga aylanadi. Bugungi sabohimizning xulosasi shuki,
o'zingizga yangi nom tanlang. Men kasalman dedi. Siz haqsiz. Siz kasal bo'lishda davom etasiz. Nima qilay, kasalman deyapsiz. Nomingizni o'zgartirishdan boshlang. Bitta sog' joyingizni aytib, o'shanga ishonib, mana shu joyim sog'ku deng va men sog'man deng. Kasallikdan qochishni boshlaydi. Men aybdorman dedingiz. Siz o'sha narsani qilganingizdan, siz o'sha narsani, voqeani, vaziyatni qilganingizdan juda ham o'zingizni yomon ko'rib ketyapsiz. Men qildim deyapsiz. Aslida bu taqdirni qilgan yaratgan egam bor. Men qildim deb yaratgan bilan axslashmay shunday bo'lishi kerak edi. Shu vaziyat, shu pul, shu imkoniyat, shu yo'qotish, shu o'lim, shu kasallik shunday bo'lishi kerak edi. Nima uchun? Buni biz bilmaymiz. Shunday bo'lishi kerak edi. Bitta narsani bilamiz. Siz uchun bu kunlar og'ir degan kunlaringiz yaratganni eslashga va unga suyanib yangi, yaxshi hayot qila olishingizga ishonishingizga bo'lgan og'ir vaziyatlardir. Tushkunlikda qolib, qachon baxt deb nomlangan avtobus meni olib ketarkan, baxtli o'lkalarga kutish uchun emas. Shu xolis bilan ham qadam tashlash uchun bo'lgan edi bu kunlar.